Давай, telefon qilma manga, man keldim Vatanparvarga. Zo'r o'rgatadi dedilar. O'rgatsinlar manga. Давай, man вождение ga bo'laman. Telefon qilma manga. Mayli. Bugun qanaqa shogird tushsa, bir ko'ramizda, bugun qanaqa shogird tushadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liq yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Вождение gamisiz? Siz domla? Ha, biz domla. Man avtodrom borishim kerak. Bir круг haydashim kerak. Imtihon boraman shu bilan. Man bu haydab yuribman. Sizga yo'lga umuman kerak emas. Manga yo'l mexanika haydashni xohlamayman. Man Ha, haydab bitta yuribman. Avtodrom, to'g'ri imtihon. Tamom, to'g'ri imtihonga Shu boraman. darajada tayyorsiz. Tayyorman. Mexanikani haydash kelmaydi odamni. Qanaqa shogird bo'ldi bu, bola qolmasam bo'ldi shu. Mana shogird, avtodromga ham yetib keldik. Bir karomatingizni ko'rsatasizlar bera. Shumi avtodrom? Ana shu avtodrom. Keling qani, shogird. Siz BMW haydagan, vertolyot, samolyot nimalar dedingiz? O'tiring qani. Ochkini baribir siz olib qo'ymaysiz. Ochki bilan haydash shunday ha? Ha, skamenka. Oyoq tegyaptimi bir oyoqqa? Ost, Qulayroq. ost, o'zingiz bosing. Ost, shoshilmang. Shoshilmang. Shuni ichlardan haydashim kerak. Ha, ana shunday ichkaridan yuriysiz. Yurishni boshlang kam-kam. Birinchi yo'nalishni boshlaysiz. Qani, harakatni boshlangchi. Ha, siz kamarni ham taqlaysiz. Siz nima bo'lib dag'dag'a boshlandi sizga? Sizmi? Mexanika haydamagandaman, haydamaganman mexanika. Ha. Yuringchi. Yuringchi. Yo'q, siz shoshilmang. Ey, nima dag'dag'a qayerdan? Dag'dag'a qayerdan? Yuringchi. Avtodromga haydaman. Ha, yuringchi qanaqa? Hop. Kam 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 kam. To'xta qani. O, qayerga ketding? Ey, to'xta, ey. O, nima bo'ldi? Ey, moped saniki emas.